İkinci mavzu. Kalendarlar tarihdan. Kalendar tarixi. Kalendar lotinchi so'z bo'lib, o'zbek tilida qarz daftari, har oyning birinchi kuni degan ma'nolarni anglatadi. Hayotimizda esa kalendar vaqtning kunlarga, haftalarga, oylarga va yillarga bo'lib hisoblanishidir. Kalendarda yil, oy va kunlarning nomlari yozib qo'yilgan bo'ladi. Kalendarlar bizning bobolarimiz tomonidan taqvimlar deb yuritilgan. Yodingizda qolsin. Yil yerning quyosh atrofida bir marta aylanib chiqishi uchun ketadigan vaqt o'lchov birligidir. Unga ko'ra bir yil 365 kunga, har 4 yilda esa bir marta 366 kunga teng bo'lib keladi. Hozir dunyoning ko'p davlatlarida, shuningdek O'zbekistonda ham foydalanilayotgan kalendar Grigoryan kalendari deb ataladi. Kalendarlarning vatani. Dastlabki kalendar qadimgi Misrda yaratildi. Misrliklar o'zlari uchun hayot-mamot masalasi bo'lgan Nil daryosining qachon toshishini kuzatganlar. Misrliklar Nil daryosining toshishiga qadar kanallarni tozalab, to'g'onlarni tuzatib qo'yishlari kerak edi. Kundalik kuzatuv daryoning keyingi toshqiniga qadar oradan 365 kun o'tishini ko'rsatgan. Shu tufayli misrliklar 365 kunni 30 kunlik qilib 12 oyga bo'lganlar. Qolgan 5 kunni bayram kunlariga ajratib, yil oxiriga qo'shimcha sifatida joylashtirganlar. Shu tariqa dastlabki kalendar vujudga keldi. Biroq misrliklar yil hisobida 6 soatga yanglishgan edilar. Bu 6 soatlik farq har 4 yilda bir sutkalik xatolikni keltirib chiqargan. Yuli kalendari. Qadimgi Rim davlati hukmdori Yuli Sezar miloddan avvalgi 46-yilda yangi kalendar joriy etdi va yil boshlanishini 1-yanvarga ko'chirdi. Yangi kalendar Yuli kalendari deb ataldi. Misrliklar kalendarida har 4 yilda to'planib qoladigan bir kunni yo'qotish uchun fevral oyi 4 yilda bir marta 29 kun davom etadigan qilib belgilandi. Fevral oyi 29 kun bo'lib keladigan yilda 1 yil 366 kunni tashkil etadi. Biroq yuli kalendari bo'yicha olib boriladigan yil hisobida ham xatolik bor edi. Bu xatolik tufayli dunyoda yil hisobi har 400 yilda 3 kunga orqada qolib bordi. Kalendardagi bu xatolik milodning 1582 yiliga kelib 10 kunni tashkil etdi. Oqibatda 1583 yilda bahorgi teng kunlikning 21 martga emas, 11 martga to'g'ri kelib qolishi xavfi tug'ildi. Grigoryan kalendari. Bu xavfni bartaraf etish maqsadida Rim papasi Grigoriy 13 boshchiligida yangi kalendar joriy etildi. U yuqorida ta'kidlanganidek Grigoryan kalendari deb ataldi. Bu kalendarni joriy etganlar taklifi bilan 1582 yilning 4-oktyabr kuni nihoyasiga yetgach, birdaniga 15 oktyabrga o'tildi. Ya'ni o'rtadagi 10 kun tashlab yuborildi. Yuli kalendari bo'yicha yil hisobida vujudga kelgan 10 kunlik farq shu yo'l bilan barham topdi. Bahorgi teng kunlik yana 21 martga to'g'ri keladigan bo'ldi. Avvalgi xatolik yana takrorlanmasligi uchun fevral oyining har 400 yilda 100 martta o'rniga 97 martta 29 kun,
har 400 yilda 300 marta emas, 303 marta 28 kun bo'lib kelishi belgilab qo'yildi. Diqqat, ushbu atama mazmunini yodingizda saqlang. Teng kunlik, teng kunlik bu kunduz ham, tun ham 12 soatga teng bo'ladigan kundir.